Avvalambor assalomu alaykum aziz YouTube obunachilarimiz. Bugun sizlarga va'da berganimizdek tadbirkorlarga va talabalarga mos bitta uyni obzorini ko'rsatamiz. Bu uyimiz juda qulay lokatsiyada joylashgan, chunki mana shu yerda yaqinimda ko'rib turganinglar, bu yerda Shundabay Railway Station bor, poyezd stansiyasi va Domping metro stansiyasi bor. Bemalol xohlagan joylarga yaqinda borib bo'ladi. Endi ikkinchi o'rinda qulayligini tarafi 300 metr pastda mana shu yo'ldan yurgan paytinglarda bu yerda bitta katta targoviy sentr bor. Bu targoviy sentrda deyarli hamma narsa sotadi. Oziq-ovqat, kiyim-kechak va hattoki mashinalar, telefonlar, uyali aloqalar. Xullas, mol bu, juda ham katta mol. Hamma narsa sotadi. Bemalol o'sha yerdan qilsanglar bo'ladi. Endi atrof muhitni bitta ko'rsatamiz. Atrof muhitimizda deyarli hammasi osmono'par, yangi qurilgan binolar. Ko'rib turganinglardek, bu binoyimiz ham ozoda, toza, liftlari toza, hammasi 10-qavatda joylashgan. Hozir sizlarga uyni ham ichkarisiga kirib ko'rsatamiz. Yaxshi joyda joylashganligi va ozoda, toza bo'lganligi va yangi qurilganligi uchun ushbu uyni sizlarga ko'rsatamiz. Qani unda ichkariga ketdik. Xo'p, bu hozir binoyimizning kirish joyi. Domga shu yerdan kirib ketamiz. Hozir men sizlarga shu yerni ham ko'rsatishim kerak. Hop, ota-onalar xavotir olmasanglar bo'ladi. Talabalar agar bu yerda qoladigan bo'lsa, 7/24 kamera nazorati va har doim mana bu yerda bitta qo'riqchi turadi. Bu yerda kirish, chiqish har doim nazoratda bo'ladi va kirishini ko'rishinglar mumkin. Face ID bilan kiriladi. Bu yerda hozir misol uchun atrof muhitni bitta ko'rsataylik-da. Toza, ozoda bu yoqda hech qanaqa xavotirga olmasdan bemalol tursanglar bo'ladi. Misol uchun oilangiz bilan kelgan taqdiringizda ham bemalol siz ishga ketsangiz, farzandingiz yoki ayolingiz o'tiraveradi. Siz esa bemalol ishga borib, xavotirsiz qaytasiz. Hozir demak ichkariga kiramiz. Hop, bu yerda 3 ta liftimiz joylashgan. Ko'rishingiz mumkin. Hozir biz yuqori qavatga chiqamiz. Yuqori qavatga chiqqanimizda liftlarimizni ichlarini hozir bitta ko'rsatamiz. Obzor qilaylik-da ichlarini bitta. Liftlarimiz bunaqa eski liftlar emas. Aytganimdek, o'sha yangi bo'lganligi uchun mana toza, ozoda. Hozir yuqoriga chiqamiz va yuqorida sizlarga ko'rsatamiz. Xuddi liftdan chiqqaninglarda katta koridor. Hop, bu yerda uzun. Hop, bizning xonamiz bu yerda joylashgan. Sizlarga obzor qiladigan uyimizni o'sha yerda ko'rsatamiz. Hop, bu yerga kelgan paytinglarda sizlarga karta berishadi. Yoki o'sha uyni o'zini pasportini aytishadi. Bossanglar o'sha bilan kirsanglar ham bo'ladi. Hop, bosamiz. Bismillah. Kiramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Mana uyimizga ham kirib oldik. Uyimizga kirgan paytinglarda o'ng tarafda kichkinagina oshxonamiz bor. Oshxonamizda hamma jihozlari bor va hamma narsasi yangi ishlaydi. Ko'rishingiz mumkin. Ovqat yesanglar ham bemalol bo'laveradi. Xo'p, bu yerda idish tovoqlarni yuvishga rakvinamiz bor, issiq sovuq suv hammasi bor. Xo'p, shkaflari yangi. Boya aytib o'tganimdek, uy yangi qurilganligi uchun, dom yangi qurilganligi uchun bu yerda deyarli hamma narsa yangi. Mana bu yerda kir mashinamiz bor. Kir mashinamiz ham yangi. Buni ham ishlatsanglar bo'ladi. Endi bu tarafimizga keladigan bo'lsak, bu tarafimizda bizning vannamiz bor. Qo'l yuvadigan joylar bor. Ko'rishingiz mumkin, bu ham yangi. Hamma narsasi ozoda, toza. Bemalol ishlatib yashasangiz bo'laveradi. Xo'p, uyimiz uncha katta emas, shuning uchun videoni boshida aytgandim. Bu uy tadbirkorlarga va yaqinda Xitoyga kelgan talabalarga juda ham mos. Chunki ertalab ketishadi, kechqurun kelishadi. Shuning uchun bu uyda bemalol bitta o'zlari yoki 2 kishi bo'lib maza qilib yashasa bo'ladi. Uyimizning 2 xil varianti bor. 2 ta alohida divanlisi bor, keyin bitta katta divanlisi bor. Ularni ham sizlarga video davomida ko'rsatamiz. Qanday? Hop, bu yerda kiyim yuvadigan narsa qo'yishgan. Mana shunaqa. Hop, pastda kichkinagina joy ham bor. Kiyimlarni taxlab qo'ysanglar bo'laveradi bemalol. Hop, bu yerda kichkina xolodilnikimiz bor. Tepasiga go'shtlarni, pastiga narsalarni qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Bu narsalarning hammasi yangi. Hop, endi mana bu yerda bu uy o'zi aqlli uy. Chunki chiroqlarning har bittasini boshqarsangiz bo'ladi. Undan keyin bu yerda parda, Wi-Fi, svetlar, hamma narsani boshqarsangiz bo'ladi. O'zi monitorda boshqarsangiz bo'ladi bemalol. Hop, bu yerga keladigan bo'lsak, o'tirib kechqurun televizor ko'rsangiz bo'ladi. Tepasida proyektorimiz bor. Proyektorda ko'rsanglar
Netflix, YouTube ko'rsanglar bo'ladi. Faqat obuna bo'lish kerak bunga. Obuna bo'lgandan keyin bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Fleshkada kino skachat qilib uni qo'ysangiz ham bo'ladi. Xo'p, bu yerda o'sha o'tiradigan joyimiz, ovqatlanadigan joy bor va mana bu yerda o'sha agar uyning egasi bilan gaplashadigan bo'lsangiz, bitta televizor qo'yib beradi. Televizor ko'raman, proyektorda ko'rmayman desangiz, televizor qo'ydirsangiz ham bo'ladi. Xo'p, uyimiz mana shu at belgisi shu holatda, shu ko'rinishda. Endi hozir sizlarga o'sha yotadigan divanlarni ko'rsataman. Xo'p, bu yer esa spalni, yotadigan joyingiz. Xohlasangiz ikkita alohida kravatlisini ham bor. Uni ham ko'rsatamiz sizlarga. O'sha ikkita kravatlisida ikki kishi bo'lib yotsa ham bo'laveradi. Mana shu bitta kravatda oila bilan keladigan tadbirkorlarimiz bo'lsa, ular ham kelsa bo'ladi. Xo'p, konteynerlar yaxshi ishlaydi, hammasi yangi. Chunki yuqorida aytib o'tganimdek, chunki uy, dom yangi bo'lganligi uchun bu yerda deyarli hamma narsa yangi. Xo'p, pardadan u yoqda shahar ko'rinadi. Ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli. Endi eng qiziq joyga keladigan bo'lsak, bu uyimiz bir oyga qancha? Bu uyimiz bir oyga 3600 yuan tashkil etadi. Bu uyimizda deyarli hamma sharoitlari bor. Svet, issiq suv, sovuq suv, hamma narsasi ichida, 3600 ning ichida. Siz qo'shimcha hech qanaqa pul to'lamaysiz. Endi agar bu uyga depozit to'laymanmi yoki agentga pul to'laymanmi desangiz, yo'q. Bu uyga hech qanaqa agentga yoki depozit to'lamaysiz. Kelasiz, 3600 to'laysiz va uyda yashashni boshlayverasiz. Bir oy maza qilib yashaysiz. Xo'p, agar kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol bizga kommentariyalarda o'z nomeringizni qoldiring yoki Instagram orqali bizga bog'lansangiz, biz xuddi shunaqa uylarni sizlarga topib beramiz. Videomizni shu yerda yakunlaymiz. Bizni shu yergacha kuzatgan hammaga kattakon rahmat.